Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, haftaning yakshanba kuni, 26-iyul, Qarshi moshina bozorida moshina narxlarini qo'yamiz. Yani hoji akamiz bilan. Assalomu alaykum. Hoji aka, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Qanaqa mashinalar bor, aka? Nexia 3'imiz bor, ikkita Cobalt'imiz bor. Bo'ldi, qo'yaylik hammasini Bo'l, bitta bo'l. bitta. Ma'lumotlarni Ma'lumot aytingmi? berib boramiz. 22-yil bu Nexia 3. Avtomat Propan gazlari коробка. bor ekan. Ha. To'rtta мягкий balon taqilgan. Shunday. Шумка lar bo'lgan полный. Шумка lar bo'lgan. Tayyor mashina. Shunday. Nexia 3 so'ragan tanishlar uchun yuborib qo'yamiz videoni mana. Пробег qancha bo'lgan? 55 ming yurgan. 55 Halol ming o'ziniki. yurgan. Ko'rib tekshirib olaverasizlar. Mashina ideal holatda turibdi ekan. Qimmat pultlar. Vidoliksi. Xullas, tayyor ekanda mashina. Shunday. Запаска lar tushmagan, xudo xohlasa. Aka, buni necha pul qo'yamiz, buni aytingmi? 113 million bo'lsa beramiz. Na oxirgi narx taqalgan. Bank, bank hammasi bo'laveradi. Bo'ldi. Bu 2025-yil Cobalt'imiz. 2025. Ha. Pastga olalar qo'yilgan ekan. Ko'zi 26 chiqqan. Ko'zi Kuzovlar 26. 26-yil. Пробег lar qancha endi nasib? Пробег lar 10 ming yurgan bu. 10 ming yurgan. Propanchasi bor buni. Monitorlari bor, propan gazlari bor. Bu ham propan gazlari bor ekan. ABS konserlari bor. Hamma narsasi bor. Buni narxini oxirini 140, 145 million bo'lsa beramiz. 145 million, ha? Ha. Yana telefon Ayr barakasi o'tib beramiz mayli. Rexim o'tgan joylari Ha, bor. Bunisichi, aka? Bu 2021ga 22. 21 ga 22. Ha. To'rtta мягкий balon. Bu metan gazi bor ekan. Metan gazli bu. ABS, ABS hamma narsasi bor. Hamma narsasi bor ekan. Bolalar, ko'rdinglar? Пробег larni bitta ko'rsaylik. Пробег ga 57 ming yurgan Пробег i ekan. 57 ming yurgan. Lekin mashina holatlari ideal turibdi. Запаска lar tushmagan. Metan Metan gazlari gaz. bor. Запаска lar tushmagan. Buni necha pul qo'yamiz endi? Oxir taqalgan 115 million bo'lsa beramiz uni. 115 Yana ham chiqadi. million so'm. Generali hammasi Hammasi chiqadi. Bank asosida ham qilib Hammasi berasiz. bo'ladi. Xullas, ko'rdinglar, obunachilar. Mana. Yana boshqa videolarni qo'yamiz, kuzatishda davom etinglar. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 99lik 059 93 00. 93 00. Telefon qilaverasizlar. Xayriga bir ikki so'z o'tib bergan joylari bor.